Diqqat shoshilinch xabari. 2024-yil yangi yil bayramida bekor qilindi. Buni barcha tezda bilishi shart. Video rolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llasin. Sizga zudlik bilan payvandlash bo'yicha mutaxassislar kerakmi? Butun mamlakat bo'ylab payvandchilarning katta ma'lumot bazasiga ega bo'lgan ShreedMin ilovasidan foydalaning. Xodimlarning profili va shartlari orqali bir necha daqiqada muammoyingizni hal qila olasiz. Diqqat qiling, Moskvada yangi yil va Rojdestvo bayramida salyutlar bo'lmaydi. Diya ma'lum qildi Novosti agentligiga Moskva hukumatidagi manbada. Menimcha salyutlar otilganda qaysidir raketa kelganini bilmay qolishadi. Qo'rqayapti deyiladi, yana bilmadim deyiladi Telegramdagi kanallardan birida.